Onam bolalikdan juda ham intiluvchan bo'lganlar. 12 yoshlarida chamasi eng birinchi she'rlarini yozganlar. Va mana shu she'rlarni ularni otalari Ergashvoy Zunnun o'qib, yo'l yo'riq ko'rsatgan. Onam ana o'sha yozgan she'rlarini o'zlari Andijonda yashaganlariga qaramasdan Toshkentdagi gazeta va jurnallarga pochta orqali yuborganlar. Va mana shu nufuzli gazeta va jurnallarning redaktorlari onam yuborgan she'rlarni o'qib, kamchiliklarini ko'rsatib, yo'l yo'riq ko'rsatib, tahrir qilib, ularni mana shu gazeta va jurnallarda chop etishgan. Ya'ni onam o'zi intiluvchan bo'lgan, lekin ularni atrofidagi insonlar ham ularga juda katta madad qilib, yo'l yo'l ko'rsatib, ularga katta yordam berishgan. Onam juda yosh umrida ishlay boshlaganlar. Ular 41-42 yillarda Andijondagi Kommunist gazetasida, Farg'ona oblastidagi Ferganskaya Pravda gazetalarida shtatsiz muxbir bo'lib ishlaganlar va o'zlarini kichik maqolalari, xabarlari bilan mana shu matbuotda qatnashib turganlar. Nodira opa, ikkinchi savolimiz bor edi. Saida Zunnunovaning hayotida eng qiyin davrlar haqida siz nimalar eslaysiz yoki eshitgansiz? Onam juda erta otadan yetim qoladilar. Ular maktabni bitirayotgan paytlarida otalari Ergash Zunnunov olamdan o'tadi og'ir xastalikdan so'ng. Shundan keyin onam Andijondagi o'qituvchilar institutiga o'qishga kiradilar. Ana o'sha institutni bitirgandan keyin bir muddat Andijondagi maktablarda o'qituvchi bo'lib ishlaydilar. Ona tili va adabiyotidan. Keyinchalik Toshkentga keladilar va mana shu Toshkentdagi O'rta Osiyo davlat universitetining filologiya fakultetiga o'qishga keladilar. Mana shu o'qish davrida onam o'z she'rlari bilan matbuotda qatnashib turadilar va mana shu adabiy muhitda mani otam yozuvchi Saidahmad bilan tanishib qolishadi. Bir-biriga ko'ngil qo'yishadi va 1949-yilni 27-noyabrida ularning to'yi bo'ladi. Lekin to'ydan 6 oy o'tar-o'tmas 1950-yilni 10-may kuni otamni hech qanday bir ayblovsiz, sudsiz qamoqqa olishadi, xalq dushmani degan tamg'a bilan va Qozog'istondagi Jisqozg'on mis koniga surgun qilishadi. Mana shu davr ota-onam uchun juda bir og'ir, haligi sinovlarga to'la davr bo'lgan. Ana o'sha og'ir davrda onamga yozuvchilar uyushmasidan shart qo'yishadi. Eringdan voz kechasan deb. Onam rad javobini beradi. Shundan keyin onamni yozuvchilar uyushmasidan o'chirishadi. Onamni kitoblari bosilmaydi. Ro'zg'orni tegi ko'rinib qoladi. Shunda onam otalari maktab bitirishlariga olib bergan tilla soatni sotib, shuni puliga yozuv mashinkasi sotib oladilar va studentlarni konspektlarini ko'chirib, mana shu ozgina kelgan pulga ro'zg'or tebratadilar. Yana bir narsani aytishim kerakki, ularni umuman turmushi yomon voqeadan boshlangan. Ularni nikoh kuni onamni bitta ukalari Andijonda vafot etadi, to'y kuni. Onamga buni bildirishmaydi. To'yga kelgan Saboxon buvimga aytishadi-da, keyin buvim darhol Andijonga qaytib ketadi. Mana shunday ularni hayoti boshlangan sinovlardan, qandaydir qiyinchiliklardan, judoliklardan bu narsa haqida ko'p yozishgan, ko'p gapirishadi bu haqda. Hozirgi kunda Saida Zunnunovaning asarlari chop etilyaptimi? Chop etilayotgan bo'lsa, qayerdan sotib olsak bo'ladi? Qayerdan topib olsak bo'ladi? Onamni 3 tomdan iborat tanlangan asarlari ularni hayotlik paytlarida chiqqan edi. G'ofur G'ulom nashriyotida. Bu 1977-yil edi. Ana shu 3 jilddan iborat tanlangan asarlarni onam faqat birinchi jildini ko'rishga ulgurganlar. Ikkinchi va uchinchi jildlarini ko'rmaganlar. Chunki o'sha xastalikdan so'ng vafot etganlar. Mana shu 1977-yilda chiqqan 3 ta jilddan iborat tanlangan asarlardan keyin ancha vaqt onamning kitoblari bosilmay turdi. Keyinchalik 2000-yilda yana mana shu G'ofur G'ulom nashriyoti tanlangan asarlarini chiqarishdi. Va mana shu to'plamga otam yozuvchi Saidahmad onamni So'qmoqlar degan qissasini ham qo'shdilar.
oldingi 1977 yilda chiqqan tanlangan asarlarda bu so'qmoqlar qissasi yo'q edi. Shundan keyin bir necha marta she'riy to'plamlari bosildi va oxirgi marta mana shu taxminan 3 yilcha bo'ldi. Turon Zamin nashriyoti onamni ikkita hikoyalar to'plamini va ikkita she'riy to'plamlarini lotin alifbosida chiqarishdi. Hozir mana shu 4 ta to'plam sotuvda bor. Sizningcha Saida Zunnunovaning ijodi o'zbek adabiyotiga qanday o'rin egallaydi? Onam shoira Saida Zunnunova faqat shoira bo'lmagan. Ular haqida gapirganda ko'pincha adiba, shoira va adiba Saida Zunnunova deb gapirishadi. Buni sababi onam faqat she'r va dostonlar yozmagan. Onamlar o'zlarini mana shu adabiyotni turli janrlarda sinab ko'rgan. Onam juda ko'p hikoyalar yozganlar, sahna asarlari yozganlar. Ularni bir qancha pyesalari o'sha davrda teatr sahnalarida qo'yilgan. Bundan tashqari o'sha bir paytlar Mushtum degan jurnal bo'lardi. Ana o'sha yerda hajviy hikoyalar ko'pincha bosilardi. Mana shu Mushtum jurnaliga ham onam tez-tez hajviy hikoyalar yozib turar edilar. Faqatgina shu roman yozishga ulgurmadilar. O'ylaymanki, agar uzoqroq yashaganlarida o'ylaymanki, ular romanni ham yozardilar. Bugungi yoshlar uning asarlarida qanday foyda yoki ilhom olishlari mumkin? Onamni barcha asarlarida sof muhabbat, vafo, sadoqat, do'stlik, oila qadriyatlari, vatanga muhabbat kabi qandaydir bir hissiyotlar kuylanadi. Onamni hikoyalarini, she'rlarini, qissalarini o'qigan odamlar faqat undan yaxshilik oladi. Ya'ni bu asarlar yoshlarni tarbiyasiga juda ham ahamiyati katta deb o'ylayman. Kelganingizga rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, kasal bo'lmang. Xudo xolisa yana ko'rish nasib etsin. Rahmat sizlarga. Rahmat kattaga. Assalomu alaykum Baxtiyor aka. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat. Besta qilib qo'ymading. Yo'q. Sizga berilgan shu 4 savolimiz bor edi. Bemalol. Xo'p, birinchi savol boshlayman. Saida Zunnunovaning qaysi kitobi sizga eng kuchli ta'sir qilgan? Saida Zunnunovami? Umuman rostini aytsam, aniq bitta kitobni ajratish juda qiyin. Chunki uning har bir asarida inson qalbiga tegadigan joylari juda ham ko'p. Ayrim sahifalarni o'qiganda go'yo muallif sizni ichingizdagi gaplarni yozgandek. Ba'zi joylarda to'xtab yana qayta o'qishga to'g'ri keladi. Chunki ma'nosi juda ham chuqur. Shuning uchun men uchun uning kitoblari shunchaki asar emas, balki his qilinadigan va uzoq vaqt yodda qoladigan tajriba. Nima uchun siz Saida Zunnunovaning kitoblariga mehr qo'ygansiz? Chunki uni yozganlarida rostgo'ylik bor. U hayotni qanday bo'lsa, shunday ko'rsatib beradi. Shunchaki bezaksiz, lekin juda ta'sirli. U inson qalbidagi og'ir va nozik holatlarni juda oddiy, lekin aniq so'zlar bilan yetkaza oladi. O'qiyotganingizda o'zingizni ko'ra olasiz, o'zingiz haqingizda o'ylab qolasiz. Shu samimiylik va hayotiylik meni uning kitoblariga shunchaki bog'lab qo'ygan. Uning kitoblari sizga qanday ta'sir qiladi? Bilasizmi, bu kitoblar menga juda katta ta'sir qildi desam, mubolag'a bo'lmaydi. Avvalo o'zimga boshqacha nazar sola boshladim. Ba'zi xatolarimni tushungandek bo'ldim. Ba'zi qarorlarimni qayta ko'rib chiqishga qaror qildim. Shu bilan birga bu kitoblar menga juda katta ilhom ham berdi. O'zim ustimda ishlashga, oldinga intilishga, eng muhimi inson sifatida o'sish kerakligini yana bir bor his qildim. Saida Zunnunovaning kitoblarini boshqalarga maslahat bera olasizmi? Albatta tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki bu kitoblar har kimga o'zgacha ta'sir qiladi, shubhasiz. Kimdir undan ruhiy kuch oladi, kimdir o'zligini topadi, kimdir esa hayotga bo'lgan qarashlarini butkul o'zgartiradi. Bu asarlar insonni o'ylashga majbur qiladi. Befarq qoldirmaydi desa mubolag'a bo'lmaydi. Shuning uchun ham menimcha har bir inson kamida bir marta o'qib chiqishi lozim. Shunda u o'ziga xulosa chiqaradi.